Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana San Marco kanali. Luxury surilish haqida gaplashamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi tayyor devor, kesitichka, mikser, luxury skotch kerak bo'ladi. Chelakni ochamiz, ustida quyilgan bo'ladi va mikser bilan uni aralashtirib bir xil holatga keltiramiz va devorga uni kesitichkada har tomonga suramiz. Devorga surganimizdan keyin gubkani olib, uni ustidan 8 yon tarafga 8 shaklida faktura beramiz. Ya'ni u yaltirashi va blesk berib, usti silliqlanishiga yordam beradi. Va bu fakturamiz aboydan juda chiroyli va yorqin tarzda chiqadi va sizning uyingizga ko'rk qo'shadi. Do'stlar, keyingi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.